alaykum. Hafta yangiliklari bilan soliq vaqti. Davlat soliq qo'mitasi 2020-yilda eng ko'p soliq to'lagan yirik soliq to'lovchilar top 10 taligini ma'lum qildi. Unga ko'ra, Navoiy kon-metallurgiya kombinati davlat korxonasi 1-o'rinda bo'lsa, Buxoro neftni qayta ishlash zavodi 10-o'rindan joy olgan. Vazirlar Mahkamasining 2017-yil 9-fevraldagi 66-son qarori bilan tasdiqlangan tadbirkorlik subyektlarini davlat ro'yxatidan o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizomga o'zgartirishlar kiritildi. Unga muvofiq endilikda bajarilmagan soliq majburiyati mavjud tadbirkorlik subyektlarining yuridik manzilini o'zgartirish bilan bog'liq qayta ro'yxatdan o'tishi soliq organining elektron xulosasi asosida amalga oshirilishi belgilab qo'yildi. Davlat soliq qo'mitasi yutuqli chek o'yinlarining joriy yilgi birinchi tiraji g'oliblari taqdirlandi. Marosimda 5 ta 2 million so'mlik pul mukofoti, 3 ta televizor, 3 ta konditsioner, 3 ta gaz plitasi, 3 dona mobil telefon, sanatoriyaga 3 ta yo'llanma, 4 dona velosiped va super yutuq Chevrolet Spark avtomobili omadli chek sohiblariga topshirildi. O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi raisining tegishli buyrug'iga asosan Erkaboyev Nuriddin Ahmadjonovich Farg'ona shahar davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i etib tayinlandi. Nuriddin Erkaboyev yangi lavozimga tayinlangunga qadar yirik soliq to'lovchilar bo'yicha hududlar aro davlat soliq inspeksiyasi shuba boshlig'i vazifasida ishlab kelayotgan edi. So'nggi kunlarda davlat soliq xizmati organlarining axborot tizimlarida uzilishlar bo'lganligini inobatga olgan holda yanvar oyi uchun elektron hisob raqam fakturalarini taqdim etish muddati 2 kunga uzaytirildi. Shuningdek, 2021-yil 1-martdan boshlab o'tgan davrlar uchun hisob raqam fakturani rasmiylashtirish imkoniyati bo'yicha cheklovlar bekor qilinishi rejalashtirilmoqda. Lekin shu bilan birga tovarlarni, xizmatlarni rasmiylashtirmasdan realizatsiya qilganlik va elektron hisob raqam fakturani o'z vaqtida taqdim etmaslik uchun soliq to'lovchilar qonun hujjatlarida belgilangan tartibda tegishli jarimalarga tortiladi. 2021-yil 1-martdan boshlab undirilishi belgilangan turistik yig'im tushunchasini ayrim ommaviy axborot vositalari va blogerlar soliq tushunchasiga bog'lamoqda. Shu munosabat bilan Davlat soliq qo'mitasi rasmiy sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarda soliq va yig'im tushunchalari haqida batafsil ma'lumot berib o'tdi. Davlat soliq qo'mitasi raisining maxsus shtabi tomonidan Farg'ona tumanida muammolar mahallabay kesimida hal etilmoqda. Ishchi guruh a'zolari tumandagi barcha mahallalarda bo'lib, xonadonma-xonadon aholi bilan yuzma-yuz uchrashuvlar o'tkazyapti. Muammolarni tinglayapti. O'rganishlar natijalariga ko'ra, doimiy ish bilan ta'minlash, kredit olish, tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish uchun amaliy yordam ko'rsatish, elektr ustunlarini yangilash kabi 2000 dan ortiq muammo borligi aniqlandi. Aniqlangan muammolarning aksariyat qismi ishsizlik bo'lib, hozirga qadar 1000 dan ortiq fuqarolarning bandligi ta'minlandi. Hozircha bizda shular. Xayr, salomat bo'ling.